Bugungi ishimizga baho beringlar. Xo'p, bugungi ishimiz avtomat garelka qo'ydik, unga bitta filtr qo'yib ketdik. Chunki avtomat garelkaning miyasiga qurum tiqilmasligi uchun. Ko'ryapsizlar, bitta devor orqasida titan turibdi. Bu ma'lumotni o'rnimda aytib o'taman. 180 litrli 400 talik titan bo'ladi. Xo'p, bunga suv kirishi hamda suv chiqishida ko'rib turganingizdek 10 barli mana 10 barli передон qo'yib ketilyapti, avtomatik давление puskasi. Keyin bu yerdan issiq suv chiqishi. Давление ko'payib ketganda 10 bardan oshadigan bo'lsa, bu qo'yib yuboradi. Nega 10 bar? Chunki bu pol agro titan hisoblanadi. Qopqoli ichidan 5 ta 40 talik trubasi o'tgan. Bu titanimizda resirkulyatsiya joyi ham bor. Bu yerda resirkulyatsiya bo'lmaganligi uchun, yo paloviy отопление bo'lmaganligi uchun mana shu joyga zagrushka qilib ketilgan. Agar sizlarga mana shunaqa titanlar kerak bo'ladigan bo'lsa, cho'tkisi slivnoylar bilan dayish. Bemalol to'plidomga murojaat qilishingiz mumkin. Bizda santexnika xizmatlari ham bor. Bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilib, biz bilan bog'laninglar.